بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز مؤمن مسلمان، bugungi suhbatimizda ilmning fazli borasida kelgan hadislarni qisqacha o'rganib o'tamiz. Rasul akram alayhissalotu vassalom o'zlari ilm o'rganish, ilm o'rgatishda butun ummatga eng katta namunani ko'rsatganlar. Va insoniyat tarixida misli eshitilmagan, misli ko'rilmagan so'zlarni ilmni ta'rifida, ilmni targ'ibida bayon qilganlar. Ana shunday hadislardan birini hozir aynan biz ustozimiz shayx hazratlari rahmatullohi alayhining hadis va hayot kitobidan ilm 3-chi juz, mana niyat, ixlos, ilm bo'lsa, shu ilm bobidan ayrim hadislarni o'rganib o'tamiz va inshaalloh bu yerda hazrat qilgan sharhlar yordamida va yana ulamolarimizning ba'zi bir so'zlari bilan yana bu hadislarni atroflicha o'rganib sizlarga bayon qilib borishga harakat qilamiz. Muaviya roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fid-din." Alloh kimga yaxshilikni iroda qilsa, uni dinni tushunadigan qilib qo'yadi. Dinni o'rganadigan, dinni anglaydigan, uni tushunadigan qilib qo'yadi. "Wa innama ana qasimun wallohu yu'ti." Men taqsimlayman xolos. Lekin beradigan Allohni o'zi. Mana shu hadis sharifda juda katta ma'nolar bor. Bu hadis sharifni vorid bo'lishi borasida ulamolarimiz aytadilarki, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'ljalarni taqsimlayotgan edilar. Shunda ba'zi bir kishilarga ko'proq ulush berdilar. Bu Makka fathidan keyin bo'layotgan hodisa. U zotni bu tasarruflarida juda katta hikmat, shaxsiy emas, diniy, ijtimoiy va siyosiy hikmatlar bor edi. Lekin zohiran qaraganda u kishi adolatsizlik qilayotgandilar. Kimgadir ko'p, 5-6 ta odamga ko'pgina, qolganlarga bo'lsa ozgina yoki yo'q, nasiba. Shu vaqtda bir odam kelib adolat qil deb payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga ta'na qilib qoldi. Shunda Rasul akram alayhissalotu vassalom Alloh yer o'zini dinni menga ishonib topshiradi-yu, sizlar mol dunyoda menga ishonmaysizlarmi? Agar men adolat qilmasam, yerni tepasi, osmonni ostida kim adolat qilar ekan? Men Allohning amrini ado qilmasam kim ado qilar ekan? Dedilar. Ana o'shanda deydilar ulamolarimiz ushbu hadisni aytgan deb sharhlaydilar. Bu bitta tavjih. Ya'ni bu joyda ulug' bir hikmat bor. Rasul akram alayhissalotu vasallam tasarruflaridagi hikmat dinni ahkomini tushunish bu hammaga ham emas ekan. Kimga Alloh yaxshilikni iroda qilsa, ana o'shanga Allohni, rasulini ko'rsatmalarini o'rganish nasib bo'lar ekan. Mana shu joyga kelyapmiz. O'zimiz kitob o'qiymiz. Agar Alloh sizga yaxshilik iroda qilgan qilmaganini bilmoqchi bo'lsangiz, ilmga qanchalik oshno bo'layotganingiz, Allohning dinini qanchalik o'rganayotganingizga qarang. Ulamolarimiz aytadilar, Allohning huzuridagi maqomingni bilmoqchi bo'lsang, Alloh senga qaysi ishlarni muyassar qilganiga qara. Agar yomon ishlarga yo'ling ochilib, harom harish shunaqa ishlarga ketayotgan bo'lsang, Alloh senga yaxshilikni istamagan. Niyating sababli, tasarrufing sababli Alloh senga yaxshilikni istamagan. Agar yaxshi ishlar, ibodat, xususan dinni o'rganish, Allohning ko'rsatmalarini o'rganishga Alloh seni yo'lingni ochib, seni g'ayratingni, himmatingni bergan bo'lsa, ana unda Alloh senga demak yaxshilikni iroda qildi. Ilm olish, ilm o'rganish
Alloh bandaga yaxshilik iroda qilganini belgisi hisoblanadi. Shu bilan birga o'sha ilmni tushunish, anglash mana bu Allohning eng katta ne'mati hisoblanadi. Shuning uchun ulamolarimiz aytadilarki, Rasul akram alayhissalotu vasallamning ushbu hadislarini moddiy va ma'naviy tushunsa bo'ladi. Moddiy va ma'naviy ko'rinishda. Ya'ni Alloh kimga yaxshilikni iroda qilsa, uni mana shunaqa tasarruflarni tushunadigan qilib qo'yadi. Rasul akram alayhissalotu vasallamning tasarruflariga o'xshash tasarruflar. Va shu bilan birga Alloh kimga bu hadisni umumiy, lafzi umumiy bo'lgani uchun umumiy tushunamiz deydi ulamolar. Alloh kimga yaxshilikni iroda qilsa, unga Alloh dinni anglash, tushunish layoqatini berib qo'yadi. Hozirgi kundagi eng katta kulfatlar mana shu dinni tushunish yo'qligidan bo'lyapti. Hadis sharifda men yuridillahu bihi khayran yuallimhu fid-din degan yo'q. Yo'q, yuallimhu din. Alloh kimga yaxshilikni iroda qilsa, uni unga dinni o'rgatib qo'yadi deganlar yo'q. Yufaqqihu fid-din. Dinni tushunadigan qilib qo'yadi. Din ahkomlarini, Qur'on hadisni anglaydigan qilib qo'yadi. Hadis sharifda va innama ana qosimun wallohu yu'ti deyaptilar. Men taqsimlayman xolos. Ya'ni mana shu joyini moddiy ma'naviy tushunsa bo'ladi. Men bu o'ljalarni taqsimlab berib qo'yaman, bu moddiy narsalar. Rasul akram alayhissalotu vasallam uchun dunyoni butun boyligini olib kelsangiz, pashshani qanotcha qadri yo'q. Uni oz ko'pligini ahamiyati yo'q. Shuning uchun bu yerda dushmanning og'zini, dushmanning qo'lini qaytarish, yana boshqa maqsadlarda kimlargadir ko'proq bergandilar. Va buni manfaati shaxsiy emas, balki umum edi. Jamiyat uchun, din uchun edi. Aytayaptilarki, men taqsimlab unga ozroq bundan ko'proq taqsimlayman, bu taqsim xolos, lekin beradigan Allohning o'zi. Nasib qilishi, baraka topishi boshqa masala. Ma'naviy tushunsak, Rasul akram alayhissalotu vasallam bu hadislarda aytayaptilarki, men Alloh yuborgan dinni, ta'limotlarni yetkazaman xolos. Yetkazaman. Lekin u undan kim qancha nasiba oladi? Uni kim qanchalik yaxshi tushunadi bu Allohning berishi. Hadisni mana shu joyini yuqoridagi fiqh, ya'ni dinni anglashga bog'lasak yana ham ravshan bo'ladi. Ya'ni Rasul akram alayhissalotu vasallamdan bo'lgan ilmni, u kishi yetkazgan ilmni olaveradi hamma. Lekin uni anglash bu hammaga ham bir xil bo'lmaydi. Alloh kimga yaxshilikni iroda qilsa, ana o'shani mana dinni, Qur'on hadisni yaxshi anglaydigan qilib qo'yadi. Uni yaxshi tushunadigan qilib qo'yadi, unga yaxshi amal qiladigan qilib qo'yadi. Rasul akram alayhissalotu vasallam hadisining davomida umidbaxsh so'zni aytibdilar. Walan tazalu hadhihi al-umma qa'imatan ala amrillah la yadurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amrulloh. Bu hadisni Imom Buxoriy yana boshqa muhaddislarimiz rivoyat qilgan, Imom Muslim, Abu Davudlar rivoyat qilgan. Hadisda davomida Rasul akram alayhissalotu vasallam aytibdilar. Ushbu ummat, Islom ummati Allohni amrini tutgan holatida qiyomatgacha qoim bo'ladi. Ularga muxolif qilganlar, ularga qarshi chiqqanlar, ters chiqqanlar ularga zarar keltira olmaydi. Mana shu hadisni yuqori qismiga bog'lang. Kim dinni to'g'ri anglasa, Alloh unga yaxshilikni iroda qildi. Ana shunday dinni to'g'ri anglagan kishilar qiyomatgacha qoim uzilmay bo'ladi. Ulamolarimiz aytadilarki, mana shu joyda kim nazarda tutilgan? Ya'ni muxoliflar bo'lsa ham haqda qoim qiyomatgacha boradigan kimlar ular? Bu ahli sunna va jamoa deydi. Sahobalar, tobiinlar, ularning yo'lidan yurgan ahli sunna va jamoa ergashuvchilari. Ularga muxolif qilganlar zarar keltira olmaydi. Muxolif bo'lganlar. Xuddi shu narsani tarix osha ko'rdik. Sahobalar vaqtida xavorijlar chiqdi, yana boshqa bundan keyin boshqa toifalar chiqdi. Chiqadi, yo'q bo'lib ketaveradi, chiqadi, yo'q bo'lib ketaveradi. Ulamolarimiz o'sha 73 ta firqa deyilgan hadisdagi gapni izohlab 73 ta firqani nomma-nom keltirganlar bor. Ya'ni undan ko'p ham firqa chiqqan. Ya'ni o'shancha firqa chiqqan bo'lsa, hozir bormi shular? Yo'q. Lekin ahli sunna ulamolari, ahli sunna e'tiqodidagi musulmonlar
davom etib ketmoqda va ular mana shu holatda qiyomatgacha qoyim, qiyomatgacha bardavom bo'ladi. Shuning uchun ulamolarimiz aytadilarki, hamma yo'q buzilib ketdi, hamma adashib ketdi, hamma u oldi, hamma bu bo'ldi degan gap mana shu hadisga zid. Chunki Alloh islom ummatini yaxshilikda bardavom bo'lishini iroda qilgan. Islom ummatini hammasi bo'lmasa ham katta bir qismi yaxshilikda bardavom bo'ladi. Hidoyatda bardavom bo'ladi, to'g'rilikda bardavom bo'ladi. Chunki bu ummat qiyomatgacha Allohning risolatini olib borish mas'uliyatida, zimmasiga yuklangan. Shuning uchun hamma buzilib ketdi, hamma adashib ketdi degan gap noto'g'ri. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytayaptilar, bu ummat, islom ummat qiyomatgacha haqda sobit boradi. Ahli sunna val jamoa asosiy qism. Ularga muxolif chiqqanlar, ixtilof chiqarganlar, ularga shak shubha tug'dirganlar, yana fitna fasod qilib har balo qilganlar, ular zarar keltira olmaydi. Xuddi shu narsani tarixda ko'ramiz, tarix osha ko'ramiz. Har qancha ahli sunnani e'tiqodiga zarar keltirish uchun kuchli harakat bilan, hatto hukumat doirasida harakatlar bo'lgan bo'lsa-da zarar keltira olmadi. Islom musaff e'tiqodi saqlanib kelyapti. Qur'on musaffo saqlanib kelyapti. Hadis musaffo saqlanib kelyapti. Hech narsa zarar keltira olmaydi. Ana o'sha dinni to'g'ri tushunish, dinni to'g'ri anglash masalasi alhamdulillah bugun ham musulmonlarda, demak, katta bir qism musulmonlarda qoim bo'lib kelmoqda. Bitta yarimta yo'ldan ayrilgan adashganlarni ko'rib islom ummatiga baho berish noto'g'ri. Mana Rasul akram alayhisolatu vasallam turibdilar. Vahiy tushib turibdi. U zot alayhisolatu vasallam payg'ambar qilishi mumkin bo'lgan hamma vazifani bajarib turibdilar. Lekin bitta yarimta chiqyaptimi? Tushunmaganlar. Chiqyapti. Bitta yarimta chiqib qolishi bu ularni badbaxtligi va Alloh ularga yaxshilikni iroda qilmagani. Shuning uchun bitta yarimta odamlar haqni har qancha aytilsa ham, har qancha bayon qilsa ham adashishi mumkin. Chunki bu ham musulmon ummatiga sinov. Aytishingiz mumkin. Musulmonlar mana kufr bilan iymon o'zi o'rtasida sinov bor. Ana o'sha shaytonni yengib sinovdan o'tib musulmon bo'ldi inson. Haqni topdi. Lekin shu bilan sinov tugaydimi? Yo'q, tugamaydi ekan. Endi o'sha islom musulmon bo'lgan holatida ularga sinov har xil buzg'unchi toifalarni gaplaridan bo'lar ekan. Fitna fasodlaridan bo'lar ekan. Mana shunday paytda haqda turgan ulamolar ahli sunna ulamolariga ergashib haqda tura olish mana bu baxt Allohni yaxshilikni iroda qilgani bo'lar ekan. Sahoba ikromlar dinni yetkazishda nuqsonga yo'l qo'ymagan, inson zoti qilishi mumkin bo'lgan jiddi jahni oshig'i bilan qilgan. Lekin o'shalarning davrida havorijlar chiqdimi? Chiqdi. Hazrat Ali radhiyallohu anhu, Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu, Ibn Abbosni yubordilar. Borib, ularga tushuntiringlar. Mana-mana masalada ular noto'g'ri aytyapti. Asli hukm bu. Borishdi. 10 mingta o'sha havorijlardan 10 ming kishi boribdi. Borib, Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu, vahiyni kotibi. Rasul akram alayhissalom huzurlarida o'tirib Qur'onni yozgan odam. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam u kishining adolatiga, ilmiga guvohlik berganlar. Sizlarni mana shu faroiz ilmi, meros ilmidagi eng bilimdonlar shu Zayd deganlar. Fiqhiga Rasul akram alayhissalotu vasallam guvohlik berganlar. Ibn Abbosni haqlariga duo qilganlar. Alloh bunga Qur'on hadisni ta'bi ma'nolarini bildirgin deb. Shular borsa, shularning gapiga 8 mingta odam qaytdi. Lekin 1-2 mingta odam qoldi. Hozir Ibn Abbos roziyallohu anhu kelsa biz e'tiroz bildirishimiz mumkinmi? Masalan, kim aytish mumkin? Yo kim Zayd ibn Sobit roziyallohu anhuga, "Yo'q, siz yaxshi bilmayapsiz" deyish mumkin. Buni biz tasavvur qila olmaymiz, lekin shunday insonlar bo'lgan. Shuning uchun muhtaram azizlar, ba'zi bir kishilarning adashuvi deydi ulamolar. Siz chalg'itmasin. Musulmon ummatining asosiy qismi haqda sobit bo'ladi va inshaalloh
siz bilan bizni Allohdan mana shunday, mana shu toifadan qilishini, musulmonlarni olmasidan qilishini so'rab duo qilamiz. Inshaalloh kelgusi suhbatimizda yangi boshqa hadislarni o'rganishga o'tamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Allohumma fa'alna bima 'allamtana وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا واسعا وعملا صالحا متقبلا اللهم لنا مزغا فايدالي علم بيرغن اورغانيتكن علملارمزنى الله فايدامزغا حجت قيلغن دينينى توغرا انلايدىغان اونغا توغرا عمل قىلىدىغان اوزين ياخشىلىقنى ارادا قىلغان انسانلاردن بولۇشىمىزنى موفق ايلاغن وصلى الله على محمد واله واصحابه اجمعين.